Bugun O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev kasalliklarni erta aniqlash va samarali davolashga oid takliflar taqdimoti bilan tanishdi. Inson salomatligi sog'lom jamiyat to'kis hayotni ifoda etadi. Shuning uchun sog'liqni saqlash sohasi mamlakat ijtimoiy siyosatining asosiy bo'g'inlaridan biri bo'lib, birinchi navbatda aholining talabiga javob berishi, turli kasalliklar paydo bo'lishining oldini olishi va albatta profilaktikaning barcha choralaridan samarali foydalanishni nazarda tutadi. Yuqori sifatli tibbiyot davlatning tashrif qog'ozlaridan biri bo'lib, so'nggi yillarda soha barcha hududlarimizda aholiga yanada yaqinlashtirilmoqda. Jalb qilinayotgan davlat mablag'lari miqdori bo'yicha bu yo'nalish yetakchilik qilmoqda. Bundan tashqari tibbiyot muassasalarini tizimli modernizatsiya qilish davom etmoqda. Eng ilg'or texnologiya va tibbiy texnikalar joriy qilinyapti. Xizmat sifati va keng imkoniyatlar esa aholining og'irini yengil, mushkulini oson qilishga imkon beradi. O'zbekiston 2030 strategiyasi soha oldida turgan ulkan maqsad va vazifalar, istiqboldagi rejalar aniq belgilab berilgan. Masalan, tibbiyotga yo'naltiriladigan mablag'lar hajmini 2 barobarga oshirish, aholiga birlamchi tibbiy xizmatlarni yanada yaqinlashtirish, tibbiy yordamga muhtoj aholining 70% murojaatlarini birlamchi bo'g'inning o'zida hal etishga erishish, yuqumli bo'lmagan kasalliklarni erta aniqlash darajasini 70% ga yetkazish, tibbiyot muassasalarini raqamlashtirishni 100% ga yetkazish shular jumlasidan. Bugungi kunda ko'rsatilayotgan tibbiy xizmat turlarini ko'paytirish sohada o'z yo'nalishlari bo'yicha dunyoning ilg'or tajribalarini tatbiq eta oladigan haqiqiy mutaxassislarni tayyorlash bo'yicha ham keng qamrovli ishlar olib borilmoqda. Bu masalalar doimo davlatimiz rahbarining diqqat e'tiborida. Davlatimizning ijtimoiy siyosatida sog'liqni saqlash sohasi katta o'rin egallaydi. So'nggi 7 yilda bu tizimga ajratilayotgan mablag'lar 6 karra oshirilgan. Oldin faqat Toshkentda bajarilgan 400 dan ortiq yuqori texnologik amaliyotlar bugun viloyat va tumanlarda ham o'tkazilyapti. Kasalliklarni erta aniqlash maqsadida onkologiya, endokrinologiya, kardiologiya markazlari hududlarda skrining tekshiruvlari olib boryapti. Masalan, 1 million 700 ming nafar ayol skrining qilinib, 49 mingida saraton oldi kasalliklari topilgan. Bu yil yarim yillikda 122 ming nafar aholida yurak qon tomir va qandli diabet erta bosqichda aniqlangan. Aholi salomatligini saqlash uzluksiz jarayon. Sohadagi tahlil va talabdan kelib chiqib, muhim yo'nalishlar bo'yicha takliflar tayyorlangan. Taqdimotda shular haqida so'z bordi. Bugungi kunda Orolbo'yi mintaqasida 2 ta tibbiyot oliygohi faoliyat yuritmoqda. Davlatimiz rahbari ekologik vaziyatni hisobga olib, hududdagi tibbiyot xodimlarining kasbiy bilim va ko'nikmalarini oshirish, amaliyotchi shifokorlar va talabalar uchun o'quv simulyatsion baza tashkil qilish, respublika markazlaridan hamda xorijdan tajribali mutaxassislarni ishga jalb etish zarurligini aytgan edi. Shu maqsadda xususiy sheriklik asosida Qoraqalpog'iston ilmiy-amaliy tibbiyot akademiyasini tashkil qilish taklifi bildirildi. Ma'lumki, davolashdagi eng katta muammo kasallikning kech yuzaga chiqishi. Shu bois prezidentimiz tashabbusi bilan Qashqadaryoda tajriba tariqasida onkologiya bo'yicha har bir erta aniqlangan holat uchun tibbiyot brigadalariga 2 million so'mdan mukofot berish joriy qilindi. Natijada oilaviy shifokorlar o'z mahallasidagi 51 nafar ayol va bolalarda shunday belgilarni aniqladi. Buning uchun 102 million so'm mukofot puli berilib, kech bosqichda sarflanadigan 8 milliard so'm mablag' tejalgan. Tahlillarga ko'ra, jami onkologik kasalliklarning o'rtacha 20-25% ayollardagi ko'krak bezi va bachadon saratoniga to'g'ri keladi. Shu bois, bu borada skrininglarni kengaytirish va ularning reyestrini yuritish rejalashtirilmoqda. Shuningdek, gematologiya, kardiologiya, endokrinologiya kasalliklarini erta aniqlash va ularni davolash bo'yicha 3 yillik dasturlar bu yil yakuniga yetadi. Mutasaddilarga erishilgan natijalarni hisob-kitob qilib, ularning muddatini uzaytirish bo'yicha ko'rsatma berildi. Tibbiyot muassasalariga markazlashgan holda dorilar xarid qilishda ham kamchiliklar bor. Ba'zi shifoxonalarda talabga nisbatan kam olingan bo'lsa, ba'zilarida dorilar ortib qolgan. Shu bois, dori vositalari va tibbiy buyumlarni 15 oylik talab asosida xarid qilish tizimi taklif etilmoqda. Bunda kelgusi yillar uchun ehtiyojlar 1 avgustdan kechikmasdan davlat budjeti parametrlari bilan bir vaqtda shakllantiriladi. Shuningdek, Sog'liqni saqlash vazirligi huzurida xaridlar markazi va uning 13 hududiy filiali tashkil qilinadi. Markazga 2025 yil 1 yanvardan boshlab original dori vositalari va yopiq turdagi laborator uskunalar uchun sarflov vositalarini bevosita ishlab chiqaruvchidan to'g'ridan-to'g'ri xarid qilishga ruxsat beriladi. Yana bir taklifga ko'ra, donorlarni qo'llab-quvvatlash kengaytiriladi. Jumladan, O'zbekiston Respublikasi faxriy donori ko'krak nishoni olganlarga bir yo'la beriladigan pul mukofoti bazaviy hisoblash miqdorini 5 baravaridan 15 baravarigacha oshiriladi. Ularga jamoat transportidan bepul foydalanish huquqi beriladi. Davlat sihatgohlarida davolanish navbatsiz bo'ladi. Ushbu yangi tizim kelgusi yil 1 yanvardan joriy qilinishi belgilandi. Mamlakatimiz sanitariya va fitosanitariya choralari bo'yicha Jahon savdo tashkilotini xabardor qilish tartibini yo'lga qo'yish masalasi ham ko'rib chiqildi.
Bugun hurmatli prezidentimizni huzurlarida sog'liqni saqlash tizimiga bog'liqli bo'lgan va to'g'ridan-to'g'ri xalqimizni salomatligiga bog'liq bo'lgan hujjatlar ko'rib chiqildi. Bu hujjatlarning birinchisi ayollar orasida onkologik kasalliklarni nazorat qilish tizimini takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi prezident qarori loyihasi. Hozirgi kunda onkologik kasalliklar ayollarda birinchi navbatda ko'krak bezi saratoni va pachadon bo'yni saratoni eng ko'p uchraydigan kasalliklar sirasiga kiradi. Shu jumladan O'zbekistonda ham pachadon bo'yni saratoni bilan 10225 nafar ayollar dispanser nazoratida turadi. Shu paytgacha bizlar faqat asosan mana shu onkologik kasalliklarni asoratlari bilan kurashib kelgan bo'lsak, bu yildan boshlab screening tizimiga, ya'ni mana shu fuqarolarimizda onkologik kasalliklarni erta aniqlash jarayonlarini takomillashtirish bo'yicha keng qamrovli ishlarni olib boryapmiz. Galdagi prezident qarori loyihasida ko'krak bezi saratoni va ayollarda bachadon bo'yni saratoni kasalliklarini screening va nazorat qilish tizimini takomillashtirishga bag'ishlangan. Qaror loyihasida ko'rsatilgan bandlarda birlamchi bo'g'inda keng qamrovli skrininglar jarayonlari o'tkaziladi. Bunda albatta butun jahonda tan olingan polimeraz zanjirli reaksiya tekshiruvi va sitologik tekshirishlar o'tkazish natijasida ayollarimizda bachadon bo'yni saratonini erta aniqlash foizini imkoniyatlarini ko'tarish maqsad qilib olingan. Respublika bo'yicha ona va bola salomatligini muhofaza qilish markazi bilan Respublika onkologiya va radiologiya ilmiy amaliy tibbiyot markazi skrining jarayonini tashkil etishga javobgar bo'ladi. Bunda birlamchi bo'g'inda erta aniqlanganda 30 yoshdan 50 yoshgacha bo'lgan ayollarda bachadon bo'yni saratoniga skrining tekshirishi, PCR polimeraz zanjirli reaksiya tekshirishi orqali har yili bo'lsa, mammografiya jarayoniga har 2 yilda 30 yoshdan 65 yoshgacha bo'lgan ayollarimiz profilaktik jihatdan tekshiruvlarni 2 yilda bir marta o'tkazamiz. Bundan tashqari bemorlarni elektron bazasini yaratish maqsadida UzInfocom tashkiloti tomonidan kanser registr joriy qilinadi amaliyotga. Ikkinchidan, mutaxassislarni tayyorlash bo'yicha respublika ixtisoslashtirilgan ona va bola tibbiy markazida pachadon bo'yni saratoni va ko'krak bezi saratonini tekshirish, diagnostika qilish va davolashga bag'ishlangan alohida markaz tashkil qilinadi, o'quv markazi. Ayollar orasida onkologik kasalliklarni nazorat qilish tizimini takomillashtirishda yana bir yo'nalishdan bittasi alohida maxsus kengash tashkil qilinyapti. Bunda juda ko'plab tibbiyot muassasalarini vakillaridan tashqari nodavlat tashkilotlar, xususiy sektor, tibbiy sektor vakillari va moliya tizimini vakillari kirgan holatda maxsus kengash bu masalalarni moliyalashtirish, tekshirish usullarini adekvat yo'lga qo'yish bilan shug'ullanadi. Hurmatli prezidentimiz tomonlaridan skrining tadbirlarini har bir tibbiy patronaj hamshirasi, doya, umumiy amaliyot shifokori, ginekolog, onkolog mutaxassislari tomonidan qat'iy nazoratga olish, tartibli ravishda aholini erta tibbiy ko'riklarga jalb qilish va kasallik aniqlanganlarni o'z vaqtida samarali davolash bo'yicha topshiriqlar berildi. Sog'liqni saqlash vazirligi tashkil qilingan kengash bilan birgalikda mazkur ishlarni sifatli tashkil qilishga javobgar hisoblanadi. Ikkinchi ko'rib chiqilgan hujjat loyihasi bu tibbiyot muassasalarini farmatsevtika mahsulotlari va tibbiy jihozlar bilan ta'minlash tizimini takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi prezident qarori loyihasi muhokama qilindi. Tibbiyot tizimida faoliyat ko'rsatish uchun albatta yuqori texnologik tibbiy asbob-uskunalar va dori vositalari, tibbiy jihozlar albatta ta'minlanishi kerak. Mana 2024 yilini o'zida davlat byudjeti tomonidan 1.3 trillion miqdorida mana shu tibbiy jihozlarni xarid qilish uchun byudjet mablag'lari sarf qilindi. Mazkur qaror loyihasi bilan hurmatli prezidentimizga biz axborot berdikki, hozirgi kunda mavjud bo'lgan Sog'liqni saqlash vazirligi tasarrufidagi tibbiy asbob-uskunalar va jihozlarni xarid qilishga javobgar bo'lgan UZ MedImpex tashkiloti bilan tibbiy texnika tashkilotlari davlat tashkilotlarini o'zaro birlashtirish orqali xaridlar markazini tashkil qilish yo'lga qo'yiladi. Bunda birinchi navbatda har bir davlat tibbiyot muassasasiga sotib olinadigan dori vositalarini yillik ehtiyoji, masalan 2025 yilgacha bo'ladigan yillik ehtiyoj 24 yilda
aniq parametrlar, byudjet parametrlari ishlab chiqilganda, parallel ravishda aniq ro'yxati bilan, summasi bilan ma'lum bo'lish kerak. Buning uchun ekspertlar ishlab, haqiqiy ehtiyojni bir yil oldin aniqlash kerak. Ikkinchisi bu to'g'ridan-to'g'ri xaridlar. Bu to'g'ridan-to'g'ri xaridlar kategoriyasiga kiradigan quyidagi dori vositalari ko'rsatiladi. Birinchisi bu original dori vositalari. Ishlab, misol uchun ishlab chiqaruvchi faqat yagona dunyo bo'yicha bo'ladigan bo'lsa, to'g'ridan to'g'ri xarid qilinishi mumkin. Yopiq laboratoriyalar, ya'ni yopiq laboratoriya bu mana shu O'zbekiston Respublikasida o'rnatilgan laborator uskunaga faqatgina ishlab chiqaruvchi tomonidan ishlangan reagentlar mos keladi. Bu ham to'g'ridan to'g'ri xarid qilinish kategoriyasiga kiradi. Uchinchisi bu shoshilinch tibbiy yordamda va tez tibbiy yordam xizmatida ishlatilgan dori vositalari. Bular ham to'g'ridan to'g'ri xarid qilinadigan kategoriyaga kiradi. Bundan tashqari ko'pchilik holatlarda tekshirish natijalarida ko'pchilik davlat muassasalarida yaroqlilik muddati tugashiga yaqin qolgan dori vositalarini xarid qilish holatlari uchraganligi sababli biz qaror qildikki, yaroqlilik muddatini 50% tugashiga vaqt qolgan bo'lsa uni sotib olish maqsadga muvofiq emas. Bundan tashqari mazkur jarayonni nazorat qilish uchun Sog'liqni saqlash vazirligidagi o'sha tashkil qilinajak xaridlar markazi tomonidan mana shu har bitta pozitsiyani nazorat qilish tizimi yo'lga qo'yiladi. Bunda albatta hurmatli prezidentimiz tomonlaridan topshiriq berildiki, Bosh prokuraturani departamenti tomonidan mazkur xaridlar jarayonini shaffof o'tkazilishi, narx navolari, olinadigan tibbiy asbob-uskunalarni sifatliligi, uzoq yillar xalqimizga xizmat qilishini mo'ljallangan reja asosida qat'iy nazorat tizimi yo'lga qo'yiladi. Shu bilan birgalikda mana shu farmatsevtika mahsulotlari va tibbiy jihozlarni ta'minotini yaxshilashda albatta bizda logistika tizimi ishlab chiqilmagan. Shuning uchun xaridlar markazi mana shu dori vositalari kelgandan keyin viloyatlarga tarqatib iste'molchiga, ya'ni tibbiyot muassasasiga yetkazib berish, ya'ni yetkazib berganda ham dori vositalarini termolabilligini, harorati qanaqa bo'lishidan qat'iy nazar sifatiga ta'sir qilmagan holda mos holatda yetkazib berishga ham vakolatli hisoblanadi. Shu bilan birgalikda hurmatli prezidentimiz huzurlarida donorlik harakatini qo'llab-quvvatlash tizimini takomillashtirish munosabati bilan O'zbekiston Respublikasining ayrim qonun hujjatlariga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi qonun loyihasi ko'rib chiqildi. O'zbekiston Respublikasida donorlik harakati keng avj olgan davrda bizga qon mahsulotlarini og'ir holatdagi bemorlarga yetkazib berish uchun donorlik harakatini qo'llab-quvvatlash uchun quyidagi o'zgartirishlar kiritilyapti. Ya'ni eng kam oylik ish haqidan 5 barobar miqdorda O'zbekiston Respublikasi faxriy donori nishoniga sazovor bo'lgan donorlarga 5 barobardan 15 barobargacha mablag'ni ko'tarish masalasi. Ikkinchisi, faxriy donorlarimizga shahar transportidan bepul foydalanish va ish beruvchi bilan tuzilgan shartnomalarda muddatidan oldin ta'tilga chiqish kabi imtiyozlar berilishi to'g'risidagi o'zgarishlar kiritiladi.